ma'lumotlarga ko'ra bugungi kunda har ikkita yo'l transport hodisasining bittasida piyoda ishtirok etmoqda yoki aybdor bo'lmoqda kuzatishlar shuni ko'rsatmoqdaki piyodalarning yo'lning belgilanmagan qismidan o'tishi yoki avtomobil yo'lida to'satdan paydo bo'lishi halokatlarning asosiy sababi bo'lmoqda shu boisdan bu kabi dilxiraliklarni bartaraf etish maqsadida respublikamizda 30 yanvardan 28 sakkizinchi fevralga qadar diqqat piyoda reyd tadbirlariga start berildi yo'l harakati qoidalarida piyodalar uchun ham avtotransport vositasini boshqarib kelayotgan haydovchilar uchun ham kerakli qonun qoidalar mavjud siz ko'rib turgan aynan mana shu svetoforda doimiy yashil chiroq yonib turadi va mana bu knopkani bosgandan so'ng esa maxsus piyodalar yo'lakchasidan o'tish uchun yashil chiroq piyodalar uchun yashil chiroqqa start beriladi va ko'rib turganingizdek yashil chiroq biz aynan mana shu piyodalar yo'lakchasidan emin erkin bexavotir o'tish imkoniyatiga ega bo'lamiz biroq surxondaryo viloyatida piyodalar bu kabi qoidalarga qay darajada amal qilishmoqda ushbu savolimizga yo'l harakati ishtirokchilaridan javob oldik ayrim studentlarimiz nimalar piyoda o'tadiganlar telefon bilan o'taymi o'tmay deb qadam taylab o'tadi peshexoddan o'tmaydi boshqa yo'llardan o'tadida bizda misol harakatlanib kelyapmiz u yerga to'xtab yana yo'l berishimizga to'g'ri keladi arqamizda mashinalar harakatlanib kelyapti ularga уже aвариkani yoqqan <laughs> bilan уже foydasi yo'q bir xil tez kelib qoladi avariya holatlari juda ko'p o'shanda peshexodlardan ko'p kelib chiqyaptida bu narsa yo'lakdan iloji boricha piyodalar o'tsa deyman tartibga solingan chorahalardan o'tilmasdan mana bunaqa yo'llardan kesib o'tish holalari ko'proq uchraydi fuqarolarning so'zlaridan ko'rinadiki yo'llarda kuzatilayotgan ko'plab ko'ngilsiz holatlarga ayrim vaqtlarda piyodalar sababchi bo'lishmoqda shu boisdan o'ttizinchi yanvardan yigirma sakkizinchi fevralga qadar butun respublikamizda e'lon qilingan diqqat piyoda red tadbirlari surxondaryoda ham yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan jadallik bilan olib borilmoqda surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining bergan ma'lumotlariga qaraganda aynan birgina tshahri hududida 100 dan ziyod piyodalar o'tish yo'lakchasi mavjud va menimcha ularning har bittasini o'tish tartibi bo'lsa kerak to'g'rimi o'sha tartiblar haqida bir to'xtalib o'tsangiz masalan piyoda harakatga tartibga solinmagan o'tish joylaridan o'tayotgan vaqtda harakatlanib kelayotgan transport vositalarini tezligini chamalab olish kerak u o'sha piyodalar o'tish joyidaman deb birdan qo'qqisdan xatti harakat qilishi ham bu noto'g'ri chunki harakatlanib kelayotgan transport vositalar keskin to'rmoz berishiga yoki avariya holatlarini yuzaga keltirib chiqarishga sababchi bo'lib qoladida qonun qoidani bilmaslik javobgarlikdan ozod etmaydi o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi odeksnda bir yuz o'ttiz sakkizinchi moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan piyodalar bilan keskin choralar ko'rishga majbur bo'lamiz yo'lning belgilangan qismidan harakat yo'lni piyodalar o'tish joyidan kesib o'tish bu vaqtda esa uyali aloqa vositalari quloqchin va boshqa diqqatni o'ziga jalb etuvchi buyumlardan foydalanmaslik piyodaning asosiy vazifalari sanaladi biroq tasvirga olish jarayonlari davomida biz bu kabi qoidalarni chetlab o'tayotgan fuqarolarni ko'plab kuzatdik vaqt va masofani tejab yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tish ayrim hollarda kelib chiqadigan halokatlarning asosiy sababi bo'lib qolishi mumkinligini qoidalarni chetlab o'tayotgan fuqarolar bir o'ylab ko'rishsa yaxshi bo'lardi nazarimizda hurmatli fuqaro mana qarang tartibga solingan choraqa biz sizlarga qulayliklar yaratish maqsadida o'sha choraqada svetofor tagida knopka qo'yganmiz tugmacha bossangiz harakatlanib kelayotgan avtomashinalar to'xtaydi sizga yo'l beradi mana qarang besh o'n olti bir besh o'n olti ikki yo'l belgisi bilan belgilangan shu boisdan bu kabi fuqarolar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib ularga tegishli tushunchalar berildi va qo'llanmalar tarqatildi. mana tarqatildihtkeyin ko'chada qoidabuzar bo'lib oma birgina ikki ming yigirma birinchi yilda yo'l transport hodisasida piyodalar bilan bog'liq 164 yuz yo'l transport hodisasi sodir etilgan va shulardan 54 to'rt nafari hayotni tark etgan va bir yuz o'n oltitasi tan jarohati olgan holda shifoxonaga yotqizilgan endi bu raqamlar shunchaki oddiy raqam emas har bittasini ortida oilasi yaqini aka uka birodarlari bor shunday ekan harakat ishtirokchilariga yo'l qoidalariga amal qiling deymiz o'zgalar va o'zingizning sog'ligingizga befarq